Joriy yil 30-noyabr kuni O'zbekiston Respublikasi prezidenti boshchiligida hududlarda jamoat transporti bo'yicha xizmat ko'rsatish sifatini oshirish va sohani rivojlantirishga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi bo'lib o'tgan edi. Yig'ilishda belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash, shuningdek, jamoat transportini rivojlantirish maqsadida Jizzaxga 16 yangi va zamonaviy Asia Star rusumli avtobuslar olib kelindi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Aholiga transport sohasida xizmat ko'rsatish sifatini yanada oshirish maqsadida Jizzaxga bir nechta yangi zamonaviy avtobuslar olib kelindi Xitoydan. Hozir ushbu avtobuslarning sharoitlari haqida tanishish maqsadida Oybek Omad Trans mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari Vostbek aka Isoqovga yuzlanamiz. Vostbek aka, ushbu avtobuslarning sharoitlari, korxonaning rejalari haqida ikki og'iz gapirib bersangiz. Korxonamiz tomonidan aholiga sifatli xizmat ko'rsatish maqsadida Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan zamonaviy Asia Star rusumli 16 dona 940 ming AQSh dollari miqdorida kredit hisobiga zamonaviy avtobuslar olinib kelindi. Ushbu zamonaviy avtobuslar yo'lovchilar uchun ancha qulayliklar mavjud. Ushbu qulayliklar bilan sizni tanishtirsam. Marhamat. Marhamat. Ushbu avtobusimiz haqida sizga qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsam, kuzatuv kameralari mavjud. Bu kuzatuv kameralari haydovchi bir vaqtning o'zida ham kuzatuv kameralari orqali yo'lovchilarni ko'rish imkoniyati mavjud. Ushbu avtobusimiz 70 ta yo'lovchini tashishga mo'ljallangan. Shundan 33 dona o'rindiqlar soni mavjud. 2 donasi imkoniyati cheklangan yo'lovchilar uchun. Imkoniyati cheklangan yo'lovchilar uchun maxsus panduslarimiz ham o'rnatilgan. Chiqib tushishlar uchun maxsus panduslarimiz ham o'rnatilgan. Ushbu avtobusimiz barcha qulayliklar mavjud. Isitish tizimi, sovutish tizimi. Maqsadimiz aholiga sifatli transport xizmatini ko'rsatish, shu yo'lovchilarimizni uzoqni yaqin qilish, og'irni yengil qilish. Shu yo'lovchilarimiz ushbu avtobusdan foydalanib, bizning xizmatimizdan minnatdor bo'lsa, biz xursand bo'lardik. Xitoydan keltirilgan ushbu yangi avtobuslar Jizzax shahri yo'nalishlarida harakatlanishi belgilangan. Ta'kidlanganidek, shahar hududi sharoitlariga mos zamonaviy avtobus yo'lovchilar uchun barcha qulayliklarga ega. Yangi yil arafasida fuqarolarga yuqori kayfiyat ulashish maqsadida bayramona bezatilgan avtobus ham yo'lga qo'yilgan bo'lib, shahar ko'chalari bo'ylab yo'lovchilarni o'z manziliga bepul yetkazib qo'yishga xizmat qilmoqda. Yo'lovchilar viloyat transport boshqarmasi tomonidan taklif etilgan qorbobo tabrigi va sovg'alarini ham qabul qilib olishyapti. Hurmatli fuqarolar, mana sizlarga mana shunday katta tuhfani sovg'a qilaman. Har doim mana shunday sifatli transport vositasida yurish har doim nasib bo'lsin. Mana shu avtobus manzillaringizga tekin yetkazib qo'yadi. Rahmat. Bayramingiz muborak bo'lsin. Manzillaringizga eson-omon yetib olinglar. Shu kuni yo'lovchilarni manzillariga zamonaviy Asia Star avtobusida eltib qo'yish taklif etildi. Biz esa shahrimiz ko'chalariga yarashib turgan yangi avtobusning dastlabki yo'lovchilari fikrlari bilan qiziqdik. Sharoitlari yaxshi ekan, o'tirishlari, o'rindiqlari issiq, kameralari bor ekan, televizorlari bor ekan. Sharoit zo'r. Kattalarga, qariyalarga chiqib tushishga qulay. Musul axlat tashagan ham chelaklari bor ekan. Bizga ma'qul. Mana bugun Jizzax viloyatiga jamoat transportini yanada takomillashtirish maqsadida yangi avtobuslar olib kelindi. Hozir qariyb 16 dona avtobus olib kelingan bo'lsa, bundan maqsad o'sha xalqimizda jamoat transportini takomillashtirib, ya'ni xalqimizni, mana shu yo'lovchilarimizni og'irini yengil, uzog'ini yaqin qilish maqsadida mana shu yangi yil sovg'asi sifatida Jizzax viloyatida o'z ish faoliyatini boshladi ushbu avtobuslarimiz. Kelajakda ushbu avtobuslarni sonini ko'paytirib, xalqni og'irini yengil qilib, mana shu jamoat transportini yanada takomillashtirishga hissamizni qo'shish maqsad. Ta'kidlash kerak, Jizzaxga olib kelingan ushbu 16 ta yangi avtobuslar shahar yo'nalishlariga qo'yiladi va fuqarolarga sifatli xizmat ko'rsatadi.